Assalomu alaykum, aziz tomoshabinlar. Bugungi efir juda muhim. Chunki gap oddiy raqamlar haqida emas. 20 million so'm, 60 million so'm va 300 ming so'mlik yangi to'lovlar kimlarga tegishi, kimlar kutmasligi kerakligi. Keyingi to'lovlar qachon bo'lishi va eng muhimi, odamlar qayerda xato qilib puldan quruq qolayotgani haqida gaplashamiz. Agar siz oilangizda nafaqa, moddiy yordam, subsidiya, kompensatsiya yoki ijtimoiy to'lov kutayotgan bo'lsangiz, bu ma'lumot sizga bevosita tegishli. Kanalga ho'zroq obuna bo'ling, videoga like bosing, chunki men bunday mavzularni oddiy tilda, hujjat bilan, amaliy yo'l bilan tushuntirib boraman. Avvalo muammoning o'zagini aytib olay. Ko'pchilik odamlar yangi to'lov chiqibdi, hammaga berilarkan degan gapni eshitadi. Keyin mahallaga boradi, bank kartasini tekshiradi, telefoniga SMS kutadi. Ammo oxirida ma'lum bo'ladiki, to'lov hammaga emas. Aniq mezon bo'yicha tanlangan toifalarga beriladi. Mana shu joyda tushunmovchilik boshlanadi. Biri ilgi 1 million oladi, yon qo'shnisi olmaydi. Biri 6 millionlik subsidiya oladi, boshqasi ariza topshirsa ham rad javobi oladi. Yana kimdir 300 ming so'mlik oylik qo'shimchani kutadi, lekin uning nomi ro'yxatda bo'lmaydi. Shuning uchun men bugun sizga pul bor yoki yo'q degan savoldan ham muhimroq narsani tushuntiraman. Bu pullar qanday tartibda ajratiladi? Kimning imkoniyati yuqori, kim noto'g'ri umid qilib yuribdi va keyingi to'lovlarni qanday kuzatish kerak? Oldin qanday edi? Avvallari ko'p to'lovlar mahalla orqali, qog'oz ro'yxat orqali. Ayrim hollarda odamning o'zi yugurib kelib hujjat yig'ishi orqali hal bo'lardi. Kimdir o'z vaqtida xabar topadi, kimdir kech qolardi. Kimning hujjati to'liq bo'lsa, tezroq ko'rilardi. Kimdir oddiy bir ma'lumotnoma yetishmagani uchun rad javobi olardi. Hozir esa tizim ancha raqamlashtirilgan. Oilaning daromadi, ish bilan bandligi, pensiya yoki nafaqa olayotgani, farzandlar soni, mulk bor yo'qligi, avtomobil, doimiy ish haqi, soliq ma'lumotlari, bankdagi ayrim harakatlar ham tekshirilishi mumkin. Bu nimani anglatadi? Bu shuni anglatadiki, endi faqat men muhtojman deyish yetarli emas. Tizim sizning holatingizni ma'lumotlar orqali ham ko'radi. Shu sababli kimdir haqiqatan qiynalayotgan bo'lsa ham, hujjatlarda yoki bazadagi ma'lumotida muammo bo'lsa, to'lov kechikishi yoki rad etilishi mumkin. Endi asosiy 3 ta raqamga o'tamiz. 20 million so'mlik to'lov odatda bir martalik moddiy yordam sifatida tushuniladi. Bunday yordamlar ko'pincha og'ir ijtimoiy ahvolga tushgan oilalarga, daromadi yetarli bo'lmagan xonadonlarga, nogironligi bor shaxs yashaydigan oilalarga, boquvchisini yo'qotganlarga, tabiiy yoki oilaviy og'ir vaziyatga tushganlarga berilishi mumkin. Lekin men alohida ta'kidlayman, 50 million chiqdi degani har bir fuqaro avtomatik oladi degani emas. Bu mablag' odatda ehtiyoj darajasi, ro'yxat, ariza, mahalla xulosasi yoki tegishli tashkilot qarori asosida ajratiladi. Masalan, bir oilani olaylik. Oilada ota vaqtincha ishsiz. Ona uyda 2 nafar bolaga qaraydi. Kattaroq farzand maktabda, kichigi bog'cha yoshida. Oilaning doimiy daromadi yo'q, kommunal qarzdorlik yig'ilib qolgan, oziq-ovqat xarajatlari qiyinlashgan. Bunday vaziyatda oila mahallaga murojaat qilsa, ularning ijtimoiy holati o'rganiladi. Agar haqiqatdan daromad pastligi tasdiqlansa, 21 million so'mlik bir martalik yordamga tavsiya qilinishi mumkin. Endi boshqa misol, oilada ota ham, ona ham rasmiy ish alaydi. Umumiy oylik daromad ta'kid 10 million so'm, nomida avtomobil bor, lekin ular ham hammaga berilyapti ekan deb arza qiladi. Bunday holatda rad javobi olish ehtimoli yuqori. Chunki bu to'lovning maqsadi hammaga ulashish emas, eng ehtiyojmand qatlamni qo'llab-quvvatlash. 6,5 million so'mlik to'lovga keladigan bo'lsak, bu ko'pincha oddiy moddiy yordamdan ko'ra ko'proq maqsadli mablag' bo'ladi. Ya'ni odamning qo'liga mana xohlaganingizga ishlating berilmasligi ham mumkin. Bunday summa bandlikni ta'minlash, o'zini o'zi band qilish, kichik faoliyat boshlash, asbob uskuna olish, kasb-hunar, tikuv mashinasi, payvandlash apparati, parranda boqish, issiqxona jihozlari yoki boshqa daromad keltiruvchi yo'nalishlarga subsidiya sifatida ajratilishi mumkin. Eng muhim joyi shuki, 6,5 million so'm ko'pincha maqsadli ishlatilishi talab qilinadi. Agar siz men shu pulga eski qarzimni yopaman yoki telefon olaman desangiz, bu subsidiya maqsadiga to'g'ri kelmasligi mumkin. Real hayotiy misol keltiraman. Ayol kishi uyda tikuvchilik qilishni biladi, lekin tikuv mashinasi yo'q. Mahallada ayollar daftari yoki bandlik dasturi bo'yicha uning holati o'rganiladi. U haqiqatan tikishni bilsa, buyurtma olish imkoniyati bo'lsa, oilasiga daromad keltirishi mumkin bo'lsa, unga 5 million so'm atrofidagi subsidiya hisobidan tikuv mashinasi
yoki kerakli jo'z berilishi mumkin. Bu yerda asosiy savol. Bu yordamdan keyin odam daromad topa oladimi? Agar javob ha bo'lsa, imkoniyat oshadi. Yana bir misol. Yigit ishsiz lekin payvandchilikni biladi. Unga apparat himoya niqobi kichik uskuna kerak. Agar u mahalla yoki bandlik organlariga aniq reja bilan borsa, men falon ishni qilaman, bir oyda shuncha buyurtma olishim mumkin. Bozorda talab bor deb tushuntirsa, uning arizasi kuchliroq ko'rinadi. Lekin menga 6 ming 10 million bering, keyin biror narsa qilarman desa, bu zaif ariza bo'ladi. Chunki davlat yoki mas'ul tashkilot mablag' natija berishini ko'rishi kerak. 300 ming so'mlik to'lov esa ko'pchilikda eng ko'p savol tug'diradi. Chunki bu summa kichikroq ko'ringani bilan oylik yoki davriy bo'lsa, oilaviy budjetda sezilarli yordam bo'ladi. 300 ming so'm bolalar uchun qo'shimcha kompensatsiya. Ayrim ijtimoiy toifadagi fuqarolarga qo'llab-quvvatlov yoki muayyan xarajatlarni qoplash ko'rinishida bo'lishi mumkin. Bu yerda ham asosiy qoida shuki, kimga va qaysi shart asosida berilishi aniq ro'yxat yoki mezon bilan belgilanadi. Bir bola uchunmi, oilagami, nogironligi bor shaxsgami, ma'lum yoshdagi farzandgami vaqtinchalik yordam sifatida beriladimi? Buni hududingizdagi rasmiy tartibdan aniqlash kerak. Kimlar xavotir olishi kerak? Birinchi navbatda ariza bergan lekin javob olmaganlar. Agar siz mahallaga, bandlik bo'limiga yoki portal orqali murojaat qilgan bo'lsangiz, arizangiz qaysi bosqichda ekanini tekshiring. Kutib turibman deb bir oy yurish noto'g'ri. Ikkinchi toifa. Oldin yordam olgan, lekin hozir to'xtab qolganlar. Bunda sabab turlicha bo'lishi mumkin. Oilaning daromadi o'zgargan, farzand yoshi mezondan chiqqan, hujjat muddati tugagan, karta raqami xato, bank hisobida muammo yoki qayta o'rganish natijasida oila ro'yxatdan chiqarilgan. Uchinchi toifa haqiqatan muhtoj, lekin umuman ariza bermaganlar. Ko'p odamlar baribir bermaydi deb yuradi. Men bunday demaslikni maslahat beraman. Hujjat bilan, asos bilan tinch va to'g'ri murojaat qilsangiz imkoniyat bo'ladi. Kimlar ortiqcha xavotir olmasligi kerak? Agar siz rasmiy yaxshi daromadga ega bo'lsangiz, oilangizda bir nechta daromad manbai bo'lsa, nomingizda qimmat mulk yoki avtomobil bo'lsa, avvaldan ijtimoiy mezonlarga tushmasangiz, nega menga bermadi deb asabiylashishga hojat yo'q. Bu to'lovlar hamma uchun universal bonus emas. Ularning maqsadi davlat budjetdan eng zarur joyga yordam berish. Shuning uchun qo'shningiz olgani siz ham olishingiz shart degani emas. Qo'shningizning ichki holatini siz to'liq bilmaysiz. Balki u boquvchisini yo'qotgan, balki uyda nogironligi bor farzand bor, balki daromadi rasman yo'q, balki u ma'lum daftar ro'yxatida turibdi. Endi keyingilari qachon degan eng muhim savolga kelamiz. Men bu savolga mas'uliyat bilan javob beraman. Keyingi to'lov sanasi ko'pincha 3 narsaga bog'liq bo'ladi. Birinchisi, moliyalashtirish tushishi, ya'ni tegishli mablag' ajratilishi kerak. Ikkinchisi, ro'yxat shakllanishi. Kimlar olishi aniqlanadi, ma'lumotlar tekshiriladi, xatolar tuzatiladi. Uchinchisi, bank yoki to'lov tizimi orqali o'tkazish jarayoni. Ba'zan qaror bor, ro'yxat bor, lekin pul bir kunda hammaga tushmaydi. Hududma-hudud, bankma-bank karta holatiga qarab kechikish bo'lishi mumkin. Masalan, bir tumanda ro'yxat 10 kuni yopildi, 15 kuni tasdiqlandi, 18 kuni moliyalashtirish tushdi. 20-22 kunlari kartalarga o'ta boshladi. Boshqa tumanda esa ro'yxatda xato ko'p bo'lgani uchun jarayon 5-7 kunga cho'zilishi mumkin. Shuning uchun falon viloyatda tushibdi, menga nega tushmadi degan savolga darrov vahima bilan qarash kerak emas. Lekin 10 kun 15 kun o'tib ham hech qanday xabar bo'lmasa, albatta tekshirish kerak. Eng ko'p uchraydigan xatolarga to'xtalay. Birinchi xato. Karta raqami noto'g'ri yoki karta yopilgan bo'ladi. Odam eski kartasini bergan, amal qilish muddati tugagan, bank hisobida cheklov bor, keyin pul tushmadi deydi. Ikkinchi xato, pasport yoki ID karta ma'lumotlari yangilanmagan. Masalan, familiya o'zgargan, yangi hujjat olingan, lekin tizimda eski ma'lumot turibdi. Uchinchi xato, oila tarkibi noto'g'ri ko'rsatilgan. Kimdir boshqa manzilda ro'yxatda, kimdir vaqtincha ko'chgan. Kimdir bazada hali ham shu xonadonda ko'rinadi. Bu daromad hisobiga ham ta'sir qiladi. To'rtinchi xato, odam bir necha joyga bir xil ariza beradi va keyin qaysi biri ko'rilayotganini bilmay qoladi. Bunday holatda mas'ullar ham aniqlik kiritishga majbur bo'ladi. Yana bir nozik jihat bor. Ayrim to'lovlar naqd berilmaydi. Odam menga pul qo'limga tegmadi deydi. Aslida esa subsidiya to'g'ridan to'g'ri mahsulot yetkazib beruvchiga, o'quv markaziga, jihoz sotuvchiga yoki bank hisobiga yo'naltirilgan bo'lishi mumkin. Masalan,
6,5 million so'mlik yordam sizning kartangizga tushmasdan tikuv mashinasi olib berish uchun tashkilot orqali rasmiylashtiriladi. Bu normal holat bo'lishi mumkin. Shuning uchun har bir to'lovning shaklini aniqlash zarur. Naqdmi, kartagami, mahsulot ko'rinishidami, xizmat ko'rinishidami yoki kompensatsiya sifatida keyin qaytariladimi? Endi istisnolar haqida. Ba'zi oilalar mezonga tushganday ko'rinadi, lekin rad javobi oladi. Sababi tizimda daromad ko'rinadi. Masalan, oila a'zolaridan biri rasmiy ishlagan, lekin hozir ishdan chiqqan. Soliq bazasida esa oxirgi daromad hali ko'rinib turibdi. Bunday vaziyatda ishdan bo'shaganlik haqidagi buyruq mehnat daftarchasi ma'lumoti yoki bandlik organidan ishsizlik holatini tasdiqlovchi hujjat kerak bo'lishi mumkin. Yana bir holat, nomingizda avtomobil bor, lekin u eski. Yurmaydi yoki allaqachon sotilgan. Ammo rasmiy qayta rasmiylashtirilmagan. Tizim esa sizni avtomobil egasi deb ko'radi. Demak, hujjatdagi holat bilan real hayotdagi holat bir xil bo'lishi kerak. Yana pitfall. Ya'ni ko'pchilik sezmaydigan tuzoq og'zaki va'da. Kimdir siz ro'yxatdasiz deydi. Lekin sizda ariza raqami, qabul qilingan sana, mas'ul shaxs, yozma javob bo'lmasa keyin isbotlash qiyin. Men har doim aytaman, murojaat qilsangiz iz qoldiring. Portal orqali bo'lsa ariza raqamini saqlang. Mahallaga borsangiz qachon topshirganingizni yozib qo'ying. Hujjat nusxalarini telefonga rasmga olib qo'ying. Bank kartangiz ma'lumotini berishda faqat rasmiy mas'ullarga bering. Begona Telegram kanallar, shubhali havolalar, pul chiqarib beramiz degan odamlarga ishonmang. Firibgarlik masalasini alohida aytaman. Yangi to'lovlar haqida xabar chiqqanda darrov soxta havolalar paydo bo'ladi. 1 million olish uchun karta raqamingizni kiriting. 6,1 million subsidiya navbatsiz. 300 ming har oy hammaga degan xabarlar tarqaladi. Hech qachon SMS kodni hech kimga bermang. Bank kartangizning orqa tarafidagi CV kodni yubormang. Rasmiy sayt yoki rasmiy idora bo'lmasa, shaxsiy ma'lumot kiritmang. To'lov olish uchun sizdan oldindan pul so'rasa, bu juda katta xavf belgisi. Davlat yordami uchun avval eviming tashlang, keyin ro'yxatga kiritamiz degan gap bo'lmasligi kerak. Endi amaliy qadamlarni aytaman. Birinchi qadam, o'zingiz qaysi toifaga kirishingizni aniqlang. Sizga bir martalik moddiy yordam kerakmi? Subsidiya kerakmi? Bolalar yoki nogironlik bilan bog'liq to'lovmi? Ishsizlik yoki bandlik dasturimi? To'lov turini aniq bilmasdan ariza qilish natija bermaydi. Ikkinchi qadam, hujjatlarni tayyorlang. Odatda pasport yoki ID karta, JSHR, nikoh guvohnomasi, farzandlar tug'ilganlik guvohnomasi, nogironlik bo'lsa tibbiy ijtimoiy ekspertiza hujjati, daromad haqida ma'lumot, ishsizlik holatini tasdiqlovchi ma'lumot, bank karta rekvizitlari, yashash manzili bo'yicha ma'lumot kerak bo'lishi mumkin. Har bir hududda talab biroz farq qilishi mumkin, lekin asosiy hujjatlar shular. Uchinchi qadam. Mahalla yoki mas'ul idoraga aniq va tartibli murojaat qiling. Menga pul kerak deb emas, holatingizni tushuntirib boring. Masalan, oilamizda 5 kishi yashaydi. Doimiy daromadimiz falon so'm, hozirgi xarajatlarimiz falon. Men bandlik dasturi orqali tikuv mashinasi olishni va uyda ishlashni xohlayman deb aniq ayting. Agar 6,5 millionlik subsidiya so'rasangiz, kichik reja tayyorlang. Nima olasiz? Qayerda ishlatasiz? Qancha daromad kutasiz? Kimlarga xizmat ko'rsatasiz? Bu sizni jiddiy arizachi sifatida ko'rsatadi. 4-qadam, arizangiz holatini muntazam tekshiring. Agar MyTongib.uz yoki boshqa rasmiy platforma orqali topshirgan bo'lsangiz, shaxsiy kabinetingizga kiring. Agar mahalla orqali topshirgan bo'lsangiz, mas'ul xodimdan ariza qaysi bosqichda ekanini so'rang. Ko'rib chiqilyapti degan javobni eshitsangiz, muddatini aniqlang. Qachon javob bo'ladi? Qo'shimcha hujjat kerakmi? Rad etilsa yozma sabab beriladimi deb so'rashdan uyalmang. Bu sizning huquqingiz. 5-qadam, rad javobi olsangiz, darrov janjal qilmang. Avval sababini biling. Rad javobi 3 xil bo'lishi mumkin. Siz mezonga tushmaysiz, hujjat yetishmaydi yoki tizimdagi ma'lumot noto'g'ri. Agar mezonga tushmasangiz, keyingi safar shart o'zgarmaguncha kutish kerak. Agar hujjat yetishmasa, to'ldirib qayta topshirasiz. Agar ma'lumot noto'g'ri bo'lsa, uni tuzatish kerak. Bankda, soliqda, kadastrda, FDYRda, bandlik bo'limida yoki mahalla bazasida. Men yana bir narsani aniq aytmoqchiman. To'lovlar navbat bilan tushishi mumkin. Bugun bir guruhga, ertaga boshqa guruhga, keyingi haftada qolganlarga, ayniqsa 300 ming so'mlik davriy to'lovlarda yoki 1,5 millionlik bir martalik yordamda ro'yxatlar partiya bo'lib shakllanishi mumkin. Shuning uchun karta tekshirish bilan birga rasmiy xabarlarni ham kuzating. Telegramdagi har qanday kanalga emas,
rasmiy vazirliklar, hokimliklar, mahalla tizimi, bandlik organlari yoki bankning rasmiy sayfalariga qarang. Xulosa qilib aytsam, 1 million, 6 million va 300 ming so'mlik to'lovlar atrofidagi eng katta xato odamlarning hammaga beriladi deb o'ylashidir. Aslida har bir to'lovning o'z maqsadi, o'z sharti, o'z ro'yxati va o'z tekshiruv tartibi bor. Sizning vazifangiz vahima qilish emas, aniq toifangizni bilish, hujjatlarni tartibga keltirish, rasmiy murojaat qilish va ariza holatini nazorat qilish. Keyingi to'lovlar esa ro'yxat tasdiqlanishi, mablag' ajratilishi va bank o'tkazmalari tayyor bo'lishiga qarab bosqichma-bosqich amalga oshadi. Agar siz allaqachon 1 million, 6, 5 million yoki 300 ming so'mlik to'lov bo'yicha murojaat qilgan bo'lsangiz, izohlarda yozing. Qaysi hududdansiz, qaysi to'lovni kutyapsiz, arizangiz qaysi bosqichda. Men keyingi efirlarda eng ko'p berilayotgan savollarga alohida javob beraman. Videoga like bosing, yaqinlaringizga yuboring, kanalga obuna bo'ling, chunki bunday ma'lumotni vaqtida bilgan odam huquqini himoya qiladi. Hujjatini to'g'ri topshiradi va imkoniyatni qo'ldan boy bermaydi.